assalomu alaykum aziz do'stlar hurmatli kuzatuvchilar bugun 22 iyun kunidan boshlab havo harorati eng yuqori darajaga ko'tarilish davri boshlanadigan kun hisoblanadi va bu davrni nafaqat o'zbekistonda balki o'rta osiyoda ham chilla davri deb atashadi aynan mana shu chilla davrida hukmronlik suradigan jazirama issiq bizni tanamiz va ruhiyatimizga salbiy ta'sir qilmasligi uchun sizlarga kerak bo'ladigan bilim va amallarni bugungi video rolikimiz orqali ulashmoqchiman albatta bugungi mavzuyimizni boshidan oxirigacha katta e'tibor bilan tinglab berilgan amallarni berilgan bilimlarni hayotingizga tatbiq etsangiz issiq sizni tanangiz va ruhiyatingizga salbiy ta'sir o'tkaza olmaydi to'rtta maslahat ketma ketligini o'zim uchun belgilab olganman birinchi navbatda men sizlarga eslatib o'tmoqchiman aslini olganda issiq jazirama issiq bu ko'proq haqiqiy ya'ni o'sha yurak qon tomir kasalliklariga ega bo'lgan insonlarda yoki astma kasalligiga ega bo'lgan yoki teri kasalliklariga ega bo'lgan insonlarda og'irroq kechadi yurak yetishmovchiligi ishimik yurak kasalliklariga ega bo'lgan insonlar issiqdan ko'proq ya'ni aziyat chekishadi va bu issiq qurbonlariga aylanishadi lekin nevrotiklar juda ham чувствительный insonlar bo'ladi bilasizlar ular sog'lom bo'lsa ham ularga issiq ham sovuq ham e, magnit bo'ronlari ham boshqa narsalar ham ko'proq salbiy ta'sir o'tkazadi ya'ni tana tomonlama emas ko'proq ruhiyat tomonlama salbiy tomon salbiy ya'ni ularda namoyon bo'ladi shu uchun Iı, biz bugungi video rolikimiz nafaqat haqiqiy tana kasalliklariga ega bo'lgan insonlarga qaratilgan shu bilan birgalikda kichik turdagi ruhiy kasalliklarga ega bo'lgan insonlar uchun ham judayam foydali bo'ladi birinchi navbatda bugungi mana shu jazirama issiqdan saqlanishimiz uchun biz kun tartibimizni to'g'ri taqsimlashimiz kerak bo'ladi ertachi uyg'onib kunni birinchi yarmida o'sha qiladigan ishingizni shug'ullanadigan kasbingizni hunaringiz bo'ladimi boshqa narsa bo'ladimi ko'proq o'sha kunni birinchi yarmida siz o'sha qiladigan ishingiz bilan shug'ullanishni man maslahat beraman albatta bu maslahat hammaga birdek ya'ni to'g'ri kelmaydi e, ertalabdan kechgacha ishlashga majbur bo'ladigan insonlar ham bor bunday insonlarga man ko'proq kunni birinchi yarmida ishga udar berib kunni ikkinchi yarmida ya'ni воbодi rejimda o'zizga ya'ni erkinlik ko'proq taqdim etib ishlashni maslahat bergan bo'lardim agar ertalab soat oltidan oabet vaqti soat o'n ikkigacha kunni birinchi yarmida ishlab ikkinchi yarmida dam olish imkoniyati sizda mavjud bo'lsa bu nur ustiga a'lo nur bo'ladi kunni ikkinchi yarmida e'tibor qaratinglar soyaroq joyda shamol bor joyda e, dam olishni e, dam olishga e'tibor qaratishni man maslahat beraman konditsioner tagiga kirib yotinglar demoqchi emasman e, konditsioner tagida o'tirish ertalabdan kechgacha o'tirishni man birinchidan xush ko'rmayman ikkinchidan buni ham o'ziga yarasha salbiy tomonlari bor salomatligimiz uchun shun uchun konditsioner albatta biz uchun kerakli narsa lekin ertalabdan kechgacha konditsioner tagida o'tirish kerak emas shamol bor joyda havo bor joyda va soya joyda o'tirsangiz man o'ylayman bu sizni tanangiz uchun organizmingiz uchun eng kerakli temperatura hisoblanadi ertalab tong sahar uyg'onish kerak va tong sahar uyg'ongandan ikkinchi navbatda qiladigan ishimiz bu ya'ni o'sha ovqatlanish rejimimizga e'tibor qaratishimiz kerak va eng asosiysi suv ichish rejimimizga e'tibor qaratishimiz kerak bugungi kunda issiqda biz juda judayam terlaymiz ko'p terlaymiz va bizdan ko'p suyuqlik chiqib ketadi biz ko'p suyuqlik yo'qotamiz va buni natijasida bizda обезвоживание ya'ni yə, suvsizlanish kuzatilishi mumkin suvsizlanish kuzatilsa inson o'zini yaxshi his qilolmaydi insonni boshi og'riydi boshi aylanadi o'zini yomon his qiladi inson shuning uchun suv ichish rejimiga e'tibor qaratishimiz kerak ertalab uyg'onganimizdan o'sha besh yuz milli yarim litr xona haroratidagi suvni mayda mayda suv iste'mol qilishimiz kerak choy emas kofe emas sok emas aynan suv o'zi umuman suv ichishni ya'ni rejimi dozirovkasini qanday bilsa bo'ladi deydigan insonlarga man aytib o'tmoqchiman o'zlaringni tana vaznlaringni qirqqa ko'paytirasizlar misol siz yuz kilogramli inson bo'ladigan bo'lsangiz to'rt litr suv ichishingiz kerak bo'ladi sakson deylik kilogramli inson bo'ladigan bo'lsangiz uch uch yarim litr atrofida suv ichishingiz kerak bo'ladi bu ya'ni aynan bugungi kunda sizga suvni kerakli normasi hisoblanadi uchun biz ko'proq terlaganimiz ko'proq o'sha bizdan ter suyuqlik chiqib ketgani bilan biz o'sha yo'qotgan suyuqligimizni o'rnini to'ldirishimiz kerak bo'ladi kun davomida gazli suv ichasizmi farqi yo'q faqat shirin bo'lmasligi kerak oddiy o'sha gazirovka deydi gazirovka ichasizmi yoki bezgaz suv ichasizmi aynan bu suv bo'lishi kerak choy kofe sok alkogol boshqa boshqa narsalar hisobga o'tmaydi faqat suv bo'lishi kerak va man hozirgi kunda yozda eng o'zimni yaxshi ko'radigan napitkamni hozir sizlarga tushuntirib o'taman qanaqa napitok ekanligini qish vaqtida o'ttizga ko'paytirasizlar o'zlaringni tana vaznlaringni qishda biz kamroq terlaymiz kamroq bizdan suyuqlik chiqadi qishda o'ttizga ko'paytirishimiz kerak bo'ladi shuning uchun har bir inson siz ellik kilogramm bo'ladigan bo'lsangiz ellikni qirqqa ko'paytirasiz bu ikki bo, litr bo'ladi ikki ikki yarim litr Iı, siz kun davomida mayda mayda kun davomida ertalabdan kechgacha suv iste'mol qilishingiz kerak bo'ladi va ıı, ya'ni банальный ko'p joyda eshitgan maslahatlaring hozirgi kunda fast food ıı, margarindan tayyorlangan har xil turdagi shirinliklar mayonez yog'li qovurilgan taomlarni iste'mol qilmang demayman baribir iste'mol qilasiz lekin ularni kamaytirishni maslahat beraman ularni o'rnini meva sabzavotlar bilan to'ldirishni maslahat beraman suv haqida aytib o'taman degandim afsus hozir ko'rsatib berish imkoniyati mavjud emas manda besh yuz milligramli besh yuz litrli pivani bakali bor bilasizlar hammalaring pivani bakalini mana shu pivani bakaliga yarimta limonni yaxshilab yuvib yarimta limonni oldin siqib tashlaysizlar yarimta limonni keyin o'sha limonni taxtachaga qo'yib mayda mayda kesib shu bakalga tashlashlaring mumkin shu bilan birgalikda agar hovilaringda o'ssa yoki muzlatgichlaringda bo'lsa yalpiz miata bargidan bir to'rtta beshta bargini olib yaxshilab yuvib bakal ichiga tashlab gazli suv u nesle gidrolive banaka kimga nima yoqsa gazli suv gazli suv olasizlarda yaxtai suvni to'rttagina ya'ni лед muz tashlasanglar ham bo'ladi u ham o'ziga yarasha chiroy baxsh etadi sizni napitkaingizga Iı, bir bakal o'sha besh yuz milligramm gazli suv qo'yasiz va aynan mana shu suvni iste'mol qilsangiz sizni organizmingiz sizga minnatdor bo'ladi va sizni organizmingiz soatday ishlashi uchun kerakli siz ozuqa bergan bo'lasiz organizmga mana shu narsani esdan chiqarmang shirinlik man ko'pchilikka e'tibor qarataman yaxtiy misol deylik o'sha endi firmalarni aytib o'tirmaymiz bu yoqda gazli o'sha shirin ichimliklarni ichishadida chanqog'imni bosadi chanqog'imni bosadi deb aslini olganda shirinlik chanqoqni bosmaydi shirinlik qand miqdorini ko'taradi qand miqdori ko'tarilishi natijasida sizni og'zigiz qurishni boshlaydi siz ko'proq suv ichishingiz keladi siz suvni o'rniga o'sha gazli shirinlikni berganingizdan keyin sizni qand miqdoringiz ko'tarilib boraveradi qon bosiminiz ko'tarilib boraveradi va boshqa muammolarni orttirib olishingiz mumkin bo'ladi shu uchun yoki bezgaz suv yoki oddiy oppoq gazli suv iste'mol qilishni va iloji boricha limon qo'shilgan suvni siz kun davomida bir ikki uch marotaba iste'mol qilsangiz e, manga o'xshab sizni eng sevimli napitkangizga aylanib qolishiga ishonchim komil ikkinchisi uchinchisi e, e, uzr uchinchisi bu kiyinish ya'ni ko'pchilikka e'tibor qarataman hozirgi jazirama issiq deb sintetika kiyimlardan foydalanadi sintetika kiyimlarni kiyadi oyog'iga rezin shateklarni kiyadi bu rezin shatek va sintetika kiyimlar jazirama issiqda bu issiq bilan deylik e, o'zidan har xil turdagi химический zarrachalarni zarrachalar deydimi endi o'zbek tilida qiynalyapman o'zidan химический narsalar ishlab chiqaradi bu issiqda shu bilan birgalikda man rezin shatak kiyib yurganlarga man hayron qolaman rezin shatak iloji boricha kiymaydi issiqda u ya'ni sizni oyog'ingizni terisiga salbiy ta'sir <laughs> o'tkazishi mumkin turli xil allergik kasalliklarni keltirib chiqarishi mumkin va rezinda bilasiz oyoq nafas olmaydi va terlaydi aynan mana shu ter terlab turgan ya'ni yopiq <laughs> oyoq <laughs> kiyim kiyadigan bo'lsangiz siz terizda o'zi umuman turli xil teri kasalliklari va алlergicческий toshmalar toshishi mumkin shu uchun mana e'tibor qaratinglar man kiygan ko'ylakka bu yuz foiz paxta lion material man yozda ko'proq o'sha stil modaga e'tibor qaratmayman man ko'proq удобстваga e'tibor qarataman shu uchun ishlatadigan atirlaring ham kiyadigan kiyimlaring ham ko'proq boli tabiiy bo'lishi kerak o'zi aslini olganda mana atirlar haqida gap ketar ekan agar atir qanchalik tabiiy bo'ladigan bo'lsa shuncha uni e, badanda turish e, vaqti kam bo'ladi yani ana man hozir yozda qimmat atir ishlataman lekin e, sepganimdan keyin yarim soat bir soatdan keyin yo'q bo'lib ketadi bu boli ya'ni tabiiy e, ingredientlardan tayyorlangan atir hisoblanadi va kiyimga ham xuddi shunday e'tibor qaratish kerak uni chiroyi uni yaltiroqligi yoki ya uni modasiga emas uni ko'proq удобствоsi va yuz foiz ya'ni tabiiy mahsulotdan tayyorlanganligiga e'tibor qaratish kerak shuning uchun oddiy ya'ni paxtadan bo'lgan o'sha o'zimizda ishlab chiqarilgan kiyimlarni kiyishlaring mumkin agar moliyaviy holatlaring позвоlять qilsa туреtкий yaxshi paxtadan e, yuz foiz paxtadan yoki yuz foiz liyon materialdan bo'lgan kiyimlarni olib kiyishni işte, maslahat beraman i e, oyoq kiyim ham iloji boricha charmdan bo'lishi kerak past podoshvasi charmdan bo'lishi kerak yu, usti esa yoki charmdan yoki lattadan qilingan bo'lishi kerak iloji boricha shunga amal qilishga harakat qilinglar va to'rtinchisi bu ko'pchilik sport bilan shug'ullanib yurgan insonlarga mani maslahatim agar siz og'ir sport bilan shug'ullanadigan bo'lsangiz o'zinizni zo'riqtiradigan bir tosh ko'tarish bo'ladimi u yoki kuchli bir qanaqadir sport turi bo'ladimi vaqtinchalik bir oy bu sport turini to'xtatib turishga man maslahat beraman nimagaki hozir issiq bizni kuchimizni tortib oladi issiqda har bir insonda o'zi астенический holat bo'ladi issiq sizni kuchingizni tortib oladi terlaysiz ko'p kuch yo'qotasiz va sizda astenичесkiy holat bo'lishi tabiiy hol asteniche holat degani bu organizmni charchog'i halsizligi hisoblanadi siz uni ustiga ya'ni og'ir sport mashg'ulotlari bilan shug'ullansangiz o'zizni tanangizni va ruhiy salomatligingizni zaiflashtirib qo'yishingiz mumkin charchatib qo'yishingiz mumkin нагрузка berib qo'yishingiz mumkin shunin uchun bir oy davomida man sport borasida beradigan sizlarga ya'ni maslahatim shundan iborat bo'ladiki yurish piyoda yurish toza havoda ertalab mana man, man bugun ertalab velik haydab keldim tong e, azon juda yam maza qildim va kun davomida hozir o'zimni yengil his qilyapman ertalab yoki piyoda yurish yoki kechqurun salqinroq havoda piyoda yurish piyoda yurish deganda ham lallayeb guring sotib yurish emas xuddi qayergadir shoshib ketayotgandek intensiv piyoda harakatlanish ikkinchisi bu velosiped haydash velosipedda sayr qilish ertalab yoki kechki vaqt salqin deb uchinchisi bu albatta basseyn suzish basseyn deganda bizda ko'pchilik suzishni ko'z oldiga keltirmaydi basseynda gorkadan tushishi yoki kalla tashlashni ko'z oldiga keltiradi basseyndan biz ya'ni basseyn degani bu ko'proq suzish uchun foydalanish uchun o'ylab chiqilgan narsa basseynda ko'proq siz harakatlanishingiz kerak bo'ladi va basseynda siz o'zizga maqsad qilib olishingiz kerak ya'ni enigami bu'yigami shu o'n martami yigirma martami borib kelib ko'proq harakatlanishingiz kerak bo'ladi va to'rtinchisi bu yengil badan tarbiya mashg'ulotlari yengil ya'ni qizib olishingiz uchun yengil badan tarbiya mashg'ulotlari приседание bo'lishi mumkin press bo'lishi mumkin boshqa ya'ni mushaklarni tortib qiladigan amallaringiz bo'lishi mumkin ya'ni yengil sport mashqlari og'ir boks борba yoki o'sha tosh ko'tarish bo'ladimi boshqa og'ir sport mashg'ulotlari bilan shug'ullanmaslikni maslahat beraman chunki bu issiqda og'ir sport mashg'ulotlari sizga foydadan ko'ra ko'proq zarar keltirishi ilmiy tomonlama isbotlangan o'ylayman bugungi video rolikimiz davomida bergan bilimim va amallarimni hayotga tadbiq etsangiz mana shu jazirama issiq chilla davridan siz sog' salomat o'tib olasiz va chilla sizga hech qanday salbiy ta'sir o'tkaza olmaydi e'tibor uchun katta rahmat keyingi video roliklarimizda ko'rishguncha xayr salomat bo'linglar